elektrolitik dissotsialanish 46 test o'zbekcha to'plamda 48 test ruscha to'plamda 0.25 mol x 2 yo 4 tuzi 100 ml suvda eritildi tuz erishidan hosil bo'lgan kation tarkibida 4 n Avogadro, ya'ni 4 mol anion tarkibida 10 n Avogadro, ya'ni 10 mol elektron bo'lsa tuzni aniqlang alfa 80%, ya'ni bu disotsash darajasi 80%. tuz dastlab 0.25 mol bo'lsa demak yuz foizi desosiyalansa hammasi nol yigirma beshga dessotsialanadi sakson foizini hisoblaymiz qanchasi disosilanishini nol ikki moi dissotsianadi tuzda x ikki s o to'rt disotsilansa ikkita x plyus s o to'rt deb noma'lum element irk o so to'rt disoslans ikkita x plyus k o to'rt 2 minus hosil bo'ladi bir molidan 2 mol bir molidan 1 mol 0,2 mol. ikki moli dissotsiyalansa nol to'rt k plyus nol o to'rt ikki minus hosil bo'ladi endi 0,4 mol kation tarkibida elektron bor 4 mol 4 to'rt Avogadro 4 mol degan 1 mol anion tarkibida bo'ladi 10 mol elektron anionni ko'rib turibmiz e, kationni ko'rib turibmiz plyus bir ya'ni bitta elektron chiqarib yuborgan demak elementini o'zida o'n um bitta elektron bo'lishi kerak bitta elektron chiqarib yubormasdan oldin o'n um bitta elektron bo'lishi kerak ya'ni proton o'n birga teng bo'lgan bo'lishi kerak bu natriy bo'ladi endi nol ikki mol anion tarkibida o'nta elektron bo'lsa agar bir mol anion tarkibida ellikta elektron bor endi ko'rib turmiz, anyon 2 ta elektronni qabul qilib olgan demak ta elektron qabul qilib olmasdan oldin 48 ta elektroni bo'lgan o'zi 48 ta elektronni 32 tasi kislorodga tegishli bo'lgan har bitta kislorodda 8 ta elektron bor 4 ta kislorod demak 16 ta elektronli element bu oltinga gugurt demak mana bu yerda -2 ikki ikkita elektronni qo'shib olgandan ayirib tashadim birinchi chunki anyon elektronlarni o'ziga biriktirib olgan bo'ladi keyin kislorodn elektronlarni ayirdim qolgan elektronni oltin gugurt ekanligini topdim modda natriy sulfat bo'lishi kerak natriy sulfat a javobda